Ikki martalab borib keladi. Shundan beri bilmam. Ana do'stlarim. Endi nomimiz hozir Do'stlarim davrasida, Istamizda quruq deysiz. ha trendda lekin. Do'stlarimiz davrasida. Ha, trendda qutulib ketamiz. Havas qilganlar layk bossin, ha. Do'stlarimiz davrasida. Ustimizda o'tay deyapti. Havas qilganlar layk bossin deyapman. Negacha boring. Layk. Merosxon layk. Laykmi endi Oz qoldi, yana 2 oydan keyin Mana. qishloqda sistema o'zgaradi. Inasiniki Qo'ying. Tog'a, maqatsa qilib qo'ying. Salom deb qo'ying. Yo'q, do'stlar davrasida. Pasportni sistema qilasan. Faqat Do'stlar boyagilarga davrasiga. поддержка ko'rmasangizlar bo'ldi. YouTube'ga ketyapti. Xo'jagina. Nima qilyapsiz o'zi ikki oydan keyin? YouTube shinavandalariga. Shinavandalariga bir tilaklar. Do'stim. Chiqarib o'tirmangda ta'min edi bitta. Bali, nima? Havas, havas yomonmi degan ekan. Sinfdoshlar. Hokimiyat ta'zim qilgan. Sinfdoshlarga. Seni ko'rmasangiz bo'ldi. Mana to'ychi. Kecha